assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib biz borayotgan aka ukalar youtube ishqvozlari va chorva ot ishvozlari mana ha, bugun haftaning juma kuni hammani kirib kelgan juma ayyomi bilan tabriklayman bugun e, 12 ikkinchi bugun 12 bo'ldimi 12 fevral ıı, biz farg'ona viloyati oltiariq tumanidamiz bugungi video syomkamizda ko'rib turganingizdek uy sharoitida ot yemlash ot boqish haqida bo'ladi qo'ldan kelgancha video syomka qilib yoritib berishga harakat qilamiz videolarimizda kamchiliklar xatolar bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa e videolarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ekraningizni o'ng tomonida pastki tarafida qizil подписаться tugmasi bor o'shani bir marta bossangiz bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz qani bizdan yoqlasmang like a eslai igan umiddamiz video syomkamizni boshladik mana shunisi ajoyib ekan jonivar <laughs> igirmartagacha boraiz yigira matagacha boramiz hurmatli obunachi video syomkamizni boshlandi ishlamaydimi bulash qilib yo'q yo'q aydi ishlamaydia bu hurmatli omachaa go'sh yo'nalishida tog'amiz ancha yillardan beri ot boqishar ekan mana toylardan o'rta yasharli otlarimizda hammasi nima? 2 yashar 3 yashar Ayg'irmi bular Erkak, hammasi erkak a hammasi erkak bular faqat yemga moslashgan o'sha go'sh yo'nalishidagi otlarimiz ekan bular endi qanaqa tartibda boqiladi tog'a bularni sirsini aytsangiz go'shtga tish chiqargani yaxshimi toylarmi yoki kattalarmi toyni narqi balantroq qarisining narqi pastroq ha bular hammasi menda turganlar hammasi to'y bular toy uch yashar ikki yashar oziq chiqarmaganini olamanman oziq chiqarmaganini bular keyin o'sha qarisi yosh deyapsiz uni qarizini ham lib arzoni olib yemlasak go'shti bir xil ketaveradi va yoshniki qimmatmi qimmatmiyo'q yoshiniki qimmat bularki ellik uch ming qarilarniki qirq sakkiz ellikkacha sizdan so'yib so'yib olishadi mendan keyin qaziqlib sotishadi ot juda tez semiradi deydi necha oyda tayyor bo'ladi yaxshi boqilsa o'rtacha holda bozorda tayyor bo'gan hozir mana shu yigirma to'qqiz kun bir oy bo'ldi yigirma to'qqiz kun bir oy tayyor bo'ldi tayyor mana shu hozir so'ysa bo'laveradi ikki yuz yigirma kilo keladi ikki yuz yigirma kilo keladi bu degani ellik mingdan bo'lganda ham ellik mingdan bo'lganda ham o'n bir millioni o'n bir milliono'n bir million buni qanchga olgansiz endi bir oy oldin to'qqiz million ikki yuzga olganman to'qqiz million ikki yuzga qanchala yeydi endi bu bireydi, ki, Mâşe, Yegende, bir oyda qanchalik yeydi bi чкаi yemaydi de odamlar gapiraveradi mana shu o'n bitta yigirmataot bo'ladi yeganda bir dona priz yeydi bir kunda bir kunda b kop и bir qop kepa edi bir qop kepa edi keyin bug'doy aralashgan bug'doy aralashgan buni keyin ko'pchilik e, sotish muammo bizda otti go'shtni uncha rivojlanmagan yemaydi toshkent yaxshi ketadi dedi bu qanaqa qilib nima qiladi marg'ilon qo'qonga so'yib beramiz marg'ilon qo'qonga ha hozir ha, ha, bir haftada uchta to'rtta so'yamiz bir haftada uchta to'rtta so'yiladi bularni ham o'zlarini ukollari ishtahalari qilinadi molga o'sha molni o'zi bilan qo'yasiz shu bilanlb keyin yo'talib qolsa qilib qoyadi odamnikidan to'lasini turib bu bitta novosni yemlagandan ko'ra olti oyda yetilganda olti oyda oltita boqas ekanda bundan ha bemalol a ha bemalol boqasi novosdan ko'ra tezroq yetlr ekan hurmatl bir oyda ye rb yaxshi priбiл yaxshi maslahat berasiz siz ha maslahat beraman mana misol endi bir oyda bitta o'zi yegani yo'qda o'nta yoda o'n beshtasi yeydi man shyda misol hozir o'n bir million pul qilsam bir million sakkiz yuz qoladi bir million sakkiz har bittasi qilganda ham qancha pul qilib qo'yadida bittani bermaymiz bitta o'zi yemaydi shuymi xullas maslahat berasiz ot bilan shug'ullanadigan akalarimizga ham masa berib o'raman. maslahat beriladi O'rgatlar, xudo xolasa, ziyon yo'qegan xullas bunda bir oy agar 2 oy boqiladigan bo'lsa вообще semirar ekan da bular ha. 2 oy boqiladigan bo'lsa juda semirar ekan hammasi toylar bir yashar ikki yasharlik oziq chiqarib chiqarmagan nimalar ekanda ha oziq chiqarmagan chiqargansa chiqargan bo'lsa ham bo'laveradi agar katta chiqar to'rt olti yetti yashar bo'lsa narxi pastroq bular o'sishi ko'zga bilinmaydi bularda ham o'sha mol qo'yga o'xshab bir xil o'sib ketadigan bo'ladimi ichida tez o'sadi tez o'sadimi tez o'sadi tez o'sadi buni olishda bozorda olishda yemlaydigan nimasiga ahamiyat berish kerak emlaydigan ahamiyati qapalaq bo'lishi kerak kichina bo'lsa ham ellik bo'lishi kerak ellik bo'lsa o'sha go'shtni ko'p qiladi o'sha go'shtni ko'p qiladi bunda yog' chiqmaydi a yog' chiqadi yog'ini ham ichida biz yog'iyo go'shtini ichida ketadii beramiz unaqa go'sht отдельно yog' отдельно ot asosan quruq yeydi a quruq ot quruq yema atalab atalab berilmaydi yo'q yo'q silos ham yemaydi только quruq xashak quruqga asosan beda iloji bo'lsa beda iloji bo'lsa bedabea makka baka shunaqalarni topgani berilaveradi berilaeradi nima bo'lsa topgan hurmatli mailar bunaqa отхд qilmaydi go'ngni ham qarang mana birarta hasha yo'q o'sha tagia qurub turitozalab edi quruq mana bunisi tayyor bo'libdi manau отход bo'lmaydi deng anec necha mahal yeydi bular endi xudo xohlasa hozir bir kunda ikki mahal munaa yeydi be beda yeydi bir <laughs> mahal nima yeydi yemyeyishadi huoin to'ldirib qib beraman yemni omiqda bo'ladimi endi u ha sal sal suvga iylab qo'yamizchangapullaganpishqirganda kepak ochmaydi kepakni qilib suvga ilaysizmi yo bug'doy ham yorilganmi yok shunda ham yorilmaganmi yorilgan bug'doy yorilgan bug'doy kepak o'shanisholini qipig'i sholini qipig'i chovini aralashtirib beramn chovni aralashtirib berasiz oson boqish oson hurmatli omashala telefon nomerlarini qo'yib ketamiz tog'amizga ot bilan boqadiganlar yoki boqaman degan aka ukalarimiz bo'lsa bemalol aloqa chlslarni tog'amiz o'rgatishadi boqish juda oson ekan bir oyda tayyor bo'lar ekan yaxshi boqilsa end otni uni holatiga ham qaran juda ariq bo'lsa bir oyda tayyor bo'lmaydi o'rtacha ola go'sht bo'lsa bir oyda tayyor bo'lar ekan xudo xohlasa biyetta ikkita to'rtta olti sakkiz o'ntachorshanba kuni chorshanba kuni bir oydan keyin keyin mana ha hunaqa bo'ladi yaltirab ketadimi ha bir oydan keyin chorshanba kuni kelgan ekan sir bo'lmasa qanchaga bo'ldi mana shu bu sakkiz million ikki million ikki yuzga olingan mana sakkiz million ikki yuzga olingan chorshanba kuni olinibdi xudo xohlasa bir oydan keyin mana shundan o'tib ketadi mana shunaqa man ikki yuz kilodan o'tadmi go'sht badildan oldingizmi buni yo qo'qondanmioli vadildanmi biz far'ona bo'yicha vadlga ko'proq chiqadi otlar keyin qo'qonga qo'qonga jinday qimmatroq lekin vadilda arzonroq ko'proq chiqadi qirg'izistondan ko'p olib o'tishadi e, toshkentdan ham akalarimizga olib ketishadi vadildan arzonroq keladi otlarimiz mana yigirmatagacha ot boqisha kan hozir kamayib qolibdi xudo xohlasa yana to'ldiramik <laughs> bu yerda ham bitta bor ekan manaqimatroq bu sovuq issiqqa qanaqa o'zi o'sha molga o'xshab turaveradimi molni nimasiga o'xshabshu olti oylik qora bayir bu ha haqiqiy qorabayir bu olti oylik olti oylik buni ham go'shtga mi yo o'zizga ishqvozlikka ishivozlikka toza ekanda o'zi nimalari ham boshqacha jonivor olti oylik bo'ylari katta ekan a buni ha olti oylikka o'xshamaydiyu olti oylik olti oylik ha o'sha olti oylikka o'xshamaydi bo'yi deymanda yaxshi bo'ls buni o'zim tanish qirg'izdan oldim inasi ham otasi ham zo' nrsaqlari ham keng ekan a juda a ko'kragi ham bor ekan o'zim ot qilaman deb bolalarga ikoyoqlari qashqami yo faqat bir qashqami yo'q yo'q oyoqlari qashqa qahqa sizmio'rganganqandan yeyaptimi yo' qand berishadi neveram ot juda yuvosh bo'ladi da, tishlamaydi egasi qaragan egasi nima qilmaydi deydibilai hammayoqni biladi ha ot biladi ot tushunadi, jonivor ana 6 oylik qora qoraboyshu otlar taginichi a shu o'g'lim bemalol tagini kurab chiqib ketaveradi tepmaydi deng yo'q yo'q отхodi qaraganni biladida mana otxonamiz oddiygina qilib qilingan navescha qilingan oldi tarafini mana qishda salafon o'rab qo'yilgan quyosh tusaydigan bo'lsa сразу yorug' tushadi issiq issiydi tepasi tunuka bilan to'silgan oddiy loya ham tashlalmagan faqat g'o'za piyog'a tashlab qo'yilgan bo'ldi otlar o'zi sovuqqa issiqqa chidamli bo'ladi asosan suvdan qolmasa bo'ldi a ha suv ana zaa suvdan qolmasa bo'ldi issiqda sovuqda o'sha suv tursa mana tepasini oddiy tunukafon bilan shifr qilingan g'o'zapa tashlab qo'yishdi o'sha şa sovuq o'tmasligi uchun bo'ldi oxirlari <laughs> yani, ham baland qilib o'zimizni konteynerdan qilingano bor chelabilan o'n besh metr cheklar chiqheka yem xona o'n besh metrga bunaqasi bir besh metr olti metr joy mana bilan endi yoz kelganda oldi ochib tashladi a oldi ochiladi mana baylanadi hozir bo'lmayapti zot bag'lar ham to'ladi betan to'ladimi ha ayvon to'ladi xudo xohlasa yana to'lgana yana yna bitta k sem mana bedalarni mana olib qo'yishdi mana bedani agar o'zingiz egadigan bo'lsangiz ham arzon tushadi sotib olsangiz jin nima no qimmatroq tushadi yo'q ham tushidiham na qimmatmasa yigirma mingdan olib keldim vadildan vadildan a bitta yigirma mingdan yaxshi hozir mana shu a s be shu sakkiz to'qqiz soat bita yeydi bira bir dona beda piriz yeydi ashu bir dona bida piri kechgacha ot ko'p yemaydi odamlar gapiraveradi ha bo'ldi ja unaqa nima deydi og'ilni ja dabdaballik qilib solish ham shart emas ekan a tagi mana quruq o'zini go'ngi bo'ladi ja molga o'xshab shil taqib tashlamaydi ekan tagi quruq shu maslahatlar kerak bo'lsa tog'amizni nomerini aytamiz telefon qilinaveradi telefon orqali ham tushuntirihveradi xudo xohasa qanaqa boqish kerak nimalarga ahamiyat berish kerak yana bir bor to'liq tushunmaganlar bo'lsa telefon qilinaveradi xudo xohlasa nomeringizni bering tog'a uch yuz yigirma olti to'qson birlik to'qson birlik uch yuz yigirma olti ellik yetti ellik uch ellik yetti ellik uch telefon qilaverasizlar mana bitta mana shunda masalan bir million sakkiz yuz ming bir oyda foyda ko'rishar ekan zo'r ekan men ham qiziqib qoldim o'shada xudo xohlasa joy qilib ot boqish kerak ekan agar otni qanchalik arzon olsangiz shuncha foyda yaxshi bo'laverar ekan ham tez yetiladi oshi borsa bir yarim oy bo'lsa bir oyda yetilar ekan agar ikki oy boqadigan bo'lsangiz вообще yaltiratib yuborar ekanda ikki oyda katta bo'lib ketadimi iloji boricha yoshini ekan yoshiniki baribir go'shti qimmat ham yumshoqligini hisobiga qimmat bo'lsa kerakda <laughs> go'shti chiroyli chiqadida baribiryobuni ha yoshiniki <laughs> oppoq chiqadi qarisa ham chiroyli bo'ladida qara qorra <laughs> <laughs> qazi qazisa chiroyli chiqadi bo'ladi qazsa shirin bo'ladi qarin ka ena go'sht ham qatib ham qolsa narxi ham pastroq уже so'yib oladiganlar akalar bilsa kerak сразу yoshini boqh kerak ekan mana buni o'sha секретi shunday ekan yoshini boqsa o'shandan foyda bor ekan shu hurmatli obunachilar mana shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasga yetdi qo'ldan kelgancha syomka qildik yo'l yo'lakka o'tib ketyapi tog'amizdan iltimos qildik rahmat tog'a barakasini bersin ilohim ellikta yuzta otlarni ko'paytirib boqibyoring xudo xohlasa yana yo'limiz chiqib qolganda yoz bo'ldi bu tarafga to'ldirishganda yigirmata boq'cha kan har yildi syomka qilamiz yigirmatta ygirma beshta boqilami e'tiborlarig uchun rahmat keyingi vido syomkamida ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar